Astag'firulloh, astag'firulloh. Hali zamon o'g'lim kelishi kerak. 5 daqiqa poylab tur, iltimos. O'g'lim, o'g'lim, senmisan? Ha, oyi, menman. Kim bilan gaplashyapsiz? Kim bilan bo'lardi? Mana bu soat bilan-da. To'xtagan vaqtini qaragin. Quvvati tugaganda dorilaringizni o'z vaqtida ichyapsizmi? Yo'q, bu dorilarning ham foydasini sezmay qo'ydim. O'g'lim, yonimga o'tir, men bilan o'tir. Oyi, bunaqa qilish yaxshi emas. Dorilarni tartibini buzmaslik kerak. Buni ustiga palon pulga olingan. Mana bularni ichib oling. Men bilan o'tir, o'g'lim. Oyi, shoshib turibman. Ishlarim juda ko'p. Iltimos. Oyi, ro'zg'orchilarni stol ustida qoldiryapman. Bu yerda siz yoqtirgan limonli pirog ham bor. Undan tashqari Alo. Hozir yetib boraman. Oyi, men ketishim kerak. Akmalni futbol mashg'ulotidan olishimiz kerak. Akmal futbolga boryaptimi? Ha, ancha bo'ldi. Biroz chiniqsin degandim. To'g'ri, chiniqsa ko'p kasal bo'lmaydi. Sen esa kichikligingda tez kasal bo'lib qolarding. Anhor bo'yiga chiqishni va mazza qilib cho'milishni yaxshi ko'rarding. Xudoga shukr, katta bo'lganingdan keyin hammasi ortda qoldi. Bolaligingda o'rgatgan she'rim esingdami? Ha, yodimda. O'sha she'rni aytib ber. Lekin bu she'r menga hech qachon yoqmaydi. Aytib bo'lishim bilan ketaman. Malomatsiz nurli xonada chiqillaydi osqli soat. Nurli yog'du musaffo yo'lda jimsadi manzilga. Ey birodar, sening yo'ling ham shunday sokin va musaffo. Tinmay titrar, chiqillar qalbing, chunki unda sirli xavotir. Oyi, men ketdim. Oyi, men ketdim. Oyi, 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 meni kechiring, oyi. Yomg'ir yog'sa ham meni anhor bo'yiga olib borardingiz, oyi. Meni kechiring, oyi. Yasagan qum-saroylarim oqayotgan suvdan ko'ra yomg'ir suvlari bilan to'lib qolar, oyi. Oyi, bularning bari siz uchun baxtiyorliklar kelasi edi, oyi. Meni kechiring, oyi. Men bilan 5 daqiqa gaplashing, oyi. O'tinib so'rayman. Yolg'iz tashlab ketmang, oyi. Oyi, oyijon. Oyijon, meni tashlab ketmang, oyijon. Men bilan 5 daqiqa gaplashing, o'tirib so'rayman, oyijon. Meni yolg'iz tashlab ketmang, oyijon. Oyi, oyijon.